Pul dardida do'stim dunyo kezyapmiz. Goh bilib u goh bilmay tez qariyapmiz. Halolmi, harommi anglamay sira bosyapmiz u halovat hech sezmayapmiz. Birimiz yurtdan xo'p uzoqlarda, yuzda kulib ortdan jim yig'layapmiz. Baxtli ko'rinsak-da o'zimizga xo'p, bizga havas qilganlarchalik bo'lolmayapmiz. Haqni gapirsa-da haq gapi yoqmay, pul gapirganda haqga bir boqmay, yiqilganni tepsalab o'lmasdan ko'mib, o'zimizdan yana kimdir yasayapmiz. Yaxshilikni faqat odam ko'ziga, nima derkin deb boqib so'ziga, Alloh rozi bo'lsin hamma ko'rdimi? Ha endi musulmonmiz-da deb karillayapmiz. Odam bilan tirik deydi qo'shni, oqibatda hammasi zo'r qilamiz oshni. Puling bo'lsa mahallada sendan zo'r yo'q, ishi yurmaganni ezg'ilab egib tashar boshni. Telegramda gruppa jon jigarlarim, nomi jigargina niqobdoshlarim, ikkisi bittasi uchinchisini yeb, g'iybatdan hasadda oq yonganlarim. Kambag'alni omadi hech kulmasinda, tagiga bir ulov hech bitmasinda, g'iybatni xotin chalishga mavzu bo'lib, ko'rmaganni ko'rgani tamg'a bo'lsinda. Da. To'g'rimi? Bu zamonda mehr ham o'lchanadi pulga, iymonli qalbga emas qaraladi qo'lga. Hayron bo'lma maskadoshim, zamonimiz shu, chiqmoqdamiz manfaatli raqimsiz bir yo'lga. Mehmonmiz bu dunyo kelib ketguvchi, insonmiz mehmonligimiz o'lib bilguvchi. Kim ne qilar barchasini sinovga tashlab, moziydan jimgina bilib turguvchi. Ey odam, bundan so'ng izlama adolat, shukr qil, halol yur, jannat kafolat. Kimni kimligini bilar kunda bordir tun, qiyomatda endi maskalar yechiladigan kun. Bu dunyodan essiz do'st izlaganlar, niqobli jonlarga jon ishonganlar, faqatgina jonim bolam deb kutgan ota-onasining uyda hech ko'rmaganlar. Da. Yuribmiz-da. O'zimizcha. Boy akam pulni pulga urar.